To'xta. Toshkent shahar Sergeli yo'l yuzida xonadon so'raganmidingiz? Videoni oxirigacha ko'ring. Bu xonadon sizga juda ham yoqadi. Shifto sadgoni yomalli shifto nomalli labad ma'raftu al'asal yaqtur min shifto wa min al-hala khaddu min addi يوم شفته صحت عويلي صحت عويلي وصحت عويلي يوم شفته صحت عويلي بعض sabablarga ko'ra ma'lum bir xonalarimizga kira olmadik. O'tda elektrik ishlari davom etmoqda. Hamma sharoitlari qilinib, qo'lingizga patkulish topshiriladi. Xonadonimizni ko'rib chiqdingizmi? Sizga maqbul keldimi? Xonadonimiz maydoni 2,5 sotlik. 4 ta xona plus hol. Oshxonasi addenda. Narxi 105,000 dollar. Bemalol shu nomerga telefon qilib, ma'lumot olsangiz bo'ladi. Uyamoqchi bo'lgan do'stingizga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Nima deysizlar? Xonadonimiz narxiga arziydimi? O'zingizlarning fikringizni kommentda kutib qoling.